Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli biznesmenlar, ili mol pushakalarimiz. Qumtepa mol bozoridan ham bo'lsin degan obunachilarimiz uchun mana ko'rib turganlaringizdek Qumtepa mol bozoriga yetib keldim. Sizlarga bugungi mavzuimda, bugungi videomda o'sha novvoslarda, xonajunchalarda, kichkina bo'zaychalarda, qo'ylarda narxini tanishtirib o'taman. Sizlar ko'p kutmagan holda qani boshlaymiz. Osiyo qiziqadigan obunachilarimiz uchun iltimoslarga binoan. Bo'ldi, sen o'zing ham o'tamiz hozir men talgan. Mana ko'rganlaringizdek novvos. Aka buni qancha deyshyapti? Qancha qilishdi? 9.5 qilishdi, bermadi. Icha ko'tarsa berib olasiz. Qo'shsa sotib olasiz. Ko'rganlaringizdek mana orqasidan ko'rsatib o'taman. Ko'rganlaringizdek mana. Yomon bas. Xo'p, qaysi obunachilar, mana ko'rganlaringizdek bu tomondan bozor avziga chiqdi. Hozir tomonlarni ham birma-bir so'mka qilib o'tishga harakat qilaman. Qana obunachilar, o'sha simental molimiz ekan. 13 million qilishyapti ekan. 13 million deyapti ekanlar. O'sha chakam bor ekan, tushsalar berib olar ekanlar. Qani qatti moli bu? Qatti mol aka? Tashladi ekan. Yo'q, tashladi, o'zimiz mol ekan. Tashladi mol ekan bu. Yo'q. Aka, bu sizdanmi? Kimdan ekan gapi? Hech bilishyapsizmi, xabaringiz yo'qmi? Bular mana shu 10 ta evasida aytilgan mollarimiz, novvosimiz. Mana aziz obunachilar, yana sizlarga novvoslarni ko'rsatib o'tyapman. Shu so'yadigan qassobob go'shtga boqilgan novvosimiz. Xo'p. Ko'rishlaring mumkin. Kimdan ekan akamol? Avvalayam. Bu mol egasi yo'q ekan hozir, baylab qo'yishibdi. Shunchaki. Mana aziz obunachilar, yana bitta simental molimiz. Bozorga kiribdi, hozir ayolga syomka qilib o'tishga harakat qilaman. Kimdan ekan akam ovoz? Kimdan ekan odam? Xabar. Nechi pul deyapti? Aziz obunachilar, mana simental molimiz. Gap bo'lishi mumkin, bas. Kimdan ekan aka bular? Nechi pul deyapsiz aka? Nechi pul deyapsiz? 16 million deyapsiz, kami bor. Qancha qilishdi? 12 million bermadingiz. Qo'shsa berib yuborasiz. To'g'rimi? 12 million deyishdi. Qilibdilar, bermabdilar, cha qo'shsalar berib yuborarkan. Ko'rganlaringda. Shuni simental molimiz. Mana aziz obunachilar, baraka bo'layotgan molimiz. Hozir ko'rsatib o'taman. Ko'rganlaringda mana baraka bo'lyapti. Qancha deyapsiz aka buni? 11 million deyapsiz. Qancha qilsa aka? 9.5 bermayaptilarmi? 9.5 millionga bermayotgan molimiz mashhurlar ekan. Mana yana qora novvosga qiziqadigan akalarimiz uchun syomkani boshladik. Aka, buni qancha deyapsiz? 9 deyapsiz. 9 million deyapsiz, kami bor. Savdo bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Necha qancha qilishdi? 7 million. 7 million qilishdi, bermadingiz. 7 millionga bermadilar, ozgina qo'shsalaring berib yuboradi. Berib yuboradilar, mana ko'rishlaring mumkin novvos. Rosa yemlagani tayyor bo'lgan novvos ekan. Mana aziz obunachilar, shved novvosimiz, shved novvosga qiziqadiganlar uchun. Ko'rishlaring mumkin. Aka, qancha deyapsiz bu shvedni? 9 million. 9 million kami bor. Qancha qilish, savdo qilishdimi? Savdo bo'lgan yo'q, bozorga endi chiqdingiz. Xo'p, ko'rganlaring. Tek shved molimiz. Qancha so'rayapsiz aka? Pas 6 yarim maningga. Mana bu ola bularga 6 yarimni so'rayaptilar, bermayaptilar. Bering, bering. Bozorni yurgizaylik aka ertam manda. Ko'rganlaringdek, bu akamizni qora novoslar. Aka, bu qorani qancha deyapsiz? 8 million kami bor. So'rashdim buni ham. So'rashgan yo'qmi? 8 million deyapsizlar. Mana aziz obunachilar, novvos ko'chatchalarimiz. Aka, bu qancha deyapsiz aka bularni? Qancha deyapsiz aka bular? So'rashdimi? Nechi pul qilishdi? 13 million qilishdi ikkovini. Bermadingiz. 13 million qilishdi ikkoviga. Jubbiga bermabdilar aziz obunachilar. Orqasidan ham o'tib ko'rsataman.
13 milyonga berilgan. Qora navg'os ko'chatchalarimiz. Mana aziz obunachilar, yana qora navg'os ko'chatchalarimiz, bo'zaylarimiz. Ukam qancha deyapsiz buni? 44. Bermadingiz. 4 million 400 ga bermabdilar. Tamiz ko'rishlaringiz mumkin. Ozgina qo'shsa berib yuborasiz. Xudolaringiz bersin ukam. Yana mana shved ko'chatchalarimizdan gapirib o'tamiz. Aga qancha deyapsiz bu shvedni? 5 milloncha kami bor. So'rashdimi? 46 ga bermadingiz. Mana shved molimiz 46 ga bermabdilar. Ko'rishlaringiz mumkin. Shved moyi qiziqadiganlar uchun. Aziz obunachilar, Xunnojin bozoridan gapirib o'tamiz. Turganlarning Alloh xunojin, hozir bu narx-navolar bilan tashlab. Aga qancha deyapsiz aka buni? Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz uni? 6.5 million kami bor. Qancha qilib savdo qilishdimi? 52 ga bermadiz. Ozgina qo'shsa berib yuboradilar. Ko'rayotganlaringizda tuqqami aka? Nechta tuqqa? Bitta tuqqa. Bitta tuqqa xunojin aka. Qiziqqanlar uchun mana xunojin qisir ekan bu. Ko'rayotganlaringizda zakoniy yemlagan ekanlarmi? Gap yo'q. Aka buni qancha deyapsiz aka? 15 million kami bor. Qancha qilishdi? So'rashdimi? 11 qilishdi bermadingiz. 11 millionga bermabdilar. Ozgina qo'shsalaring berib yuboradilar. Mana orqalaringdan ko'rsatdim. Mana aziz obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bunisini qancha deyapsizlar mental? 10 million baho aytyapsiz. Savdo qilishdan buni 7 million so'rashdi, bermabdilar. Aka, bunisi qancha qilishdi? 6 million kami bor. Yo'q, 48 qilishdimi? 48 ga bermabdilar. Mana yana bitta qisir molimiz, ko'rsatib o'taman, qisir molga qiziqadiganlar uchun. Bu ham katta ekan, ko'rganlaringizda. Bu ham katta. Qancha qilasiz aka buni? Qancha qilasiz uni? 8 million qilishdi, bermadingiz. 8 millionga bermabdilar. Mol juda ham vaqtga qoldi. Gap yo'q mana. Mana aziz obunachilar, bu tug'aydiganmi yo'q qisirmi? Qisir molimiz ekan. 6 million baho aytyapti ekanlar. 41 qilishyapti ekan, bermayapti ekanlar. Sizga qo'shib berib yuborasiz. Ha. Ozgina qo'shsa berib yuborasiz. Ko'rayotganlaringizda bu molimiz. Mana aziz obunachilar, Xunnojin ko'chatchalaridan gapirib o'taman. Bo'zaychalar ko'rganlaringizda. Mana orqasini ko'rsatib o'taman. Qancha deyapsiz aka buni? Aka qancha deyapsiz? 4.5 milliondan deyapsiz. Savdo qilishdimi? Ha. Qancha qilishdi? Qilganini indamay, qarang. Xo'p, indamay so'radim. Bo'ldi, gap yo'q. Mana aziz obunachilar, ko'rganlaringizdek, ola molimiz Xunnojin ekan. Qancha deyapsiz aka bu molni? 4 million deyapsiz. 4 million kami bor. Kami. Qancha so'rashdi aka? 3.5 qilishdi. 3.5 million qilishdi, bermadingiz. Ozgina qo'shsa berib yuboramiz. Azizbekga bo'zaylarni gapirib o'tamiz. Aka qancha deyapsiz bo'zaychalarni? Nech pul qilishdi aka? Olindi bu. Olindi, qancha oldingiz? 6 million 150. 6 million 150. Zo'r otdi. Bizgina chiqarib yuboring. O'zlarga chiqaramiz. Maskana? Qanday tashlasiz? Thank you.